Selamun aleyküm. Hürmetli Drama Kino Fakültesi de tahsil oluyetken talebeler, oğullarım, kızlarım, sabık itfak faytada insekiriş anca asan bugün. Çünkü ko'p hollarda mablag' o'ynagan. Faqat diplom olish uchungina o'qigan. Diplomingiz bormi? Bor. Demak, ishga qabul qilgan. Hozir tubdan o'zgardi o'qish prosesi ham. Qonun qoidasi ham. Hozir ilm olish uchun talabalar o'qiyapti buni. Ko'ryapmiz. Endi aql kirish uchun faqat aql tishini chiqishini kutish shart emas. Endi o'z mehnatingiz bilan non toping, o'z mehnatingiz bilan non toping. Shior shu. Aytadi, ota-ona aytadi, ustozam aytadi, bu dunyoda men qilgan yaxshi ishlardan bitta ko'proq yaxshi ish qilsang, men qilgan xatolardan bitta kamroq xato qilsang, men sendan roziman deydi. Albatta, ustozni, ota-onani mehridan joy olmagan farzand, talaba vaqtlar kelib qaytar dunyo deydi. Masalan, tomoshabinlardan mehr olishga iymonim komil emas. Chunki Behzodbek necha yillardan beri talabalarga dars berib keladi. Men ham o'sha institutda 4 yil dars berganman. Men assistentim edi. U bolaning fikrlashi, teranligi, xo'sh, og'ir bosiqligi, har bir gapni o'ylab gapirishlari menga juda yoqardi. Shu bugungi kungacha ba'zi paytda o'ylab, ha, Behzodda gap ko'p deb qo'yaman. Behzoddan ko'p narsa olishinglar mumkin. Ayniqsa sahna o'z yo'liga, albatta kelib xudo xolisa sahna changini yalaysizlar. Ekran oldida o'zingizlarni tushishni o'rganasizlar. Ekran ortidagi qonun qoidalar bor. Sahna ortidagi odob qoidalari bor. Ularga ham amal qilsanglar, teatrga kelganda ham hech qachon qoqilmaysizlar. Rolni bergandan keyin faqat so'zni yodlab olibla chiqib o'ynash emas. Hozir ko'p hollarda shu narsalar kuzatilyapti. Afsus nadomatlar bo'lsa-ki, ko'proq yoshlarda kuzatilyapti. Mana teatrda men ishlaganimga mana 54 yil bo'lgan bo'lsa, mana shu 54 yil mobaynida yoshlarni so'zini yodlab bilan o'ynayotganlarni ko'pini ko'ryapman. Kinoda ham xuddi shunday. Roldan rolga o'sish yo'q. Roldan rolga xarakter qidirish yo'q. So'zni yodlagandan keyin so'zni tagidagi ma'noni gapirish yo'q. Yana ustozim Shukr Burxonov edi. Shukrga aytardiki, bu so'zni yodlay olib, sahnaga chiqmagin. So'zni tagidagi ma'noni gapirgin. Kulishni oldidan sahnaga chiqib kelayotganingda u yoqdagi holatni bu yoqqa olib kirgin. Quruq chiqib kelmagin, hali ko'chib ketgan hovliga o'xshab. Nimadir olib kir. O'sha u yoqdagi voqeani olib kirganingdan keyin tomoshabindagi nafas sal pasayadi. Shunday mahorat bilan o'ynaginki, har daqiqada yo'talib turadigan tuberkuloz odam seni mahoratingni ko'rib, yo'tali esdan chiqib qolsin, derdi. Mana bu gapda olam bugungi kunda men o'ylayman, ma'no ko'p. Shukr aka ustozimni
kelib girimmi qilib, kiyinib sahnaga chiqib ketayotganda agar biroq Shukr aka otangiz qazo qildi desa ham eshitmas edi. Holatda chiqardi. Ayniqsa mana shu shoh Edipda men ko'rganman. Mirzo Ulug'beyda Mirzo Ulug'beyni o'ldiradigan Abdul Latifni oldida yugurdagi Abbosni o'ynaganman sahnada. Shukr akaga hanjar tiqardim. Qiyomat qarzida o'ynaganman. Ko'rgan bo'lsanglar vagon sahnasida. Ayniqsa Shukr aka shu qiyomat qarzida chiqqanda spektakl boshlanishdan avval deb ovoz chiqarib kulishni oldida u yog'imdan bu yoqqa yurardida parda ochilganda yana o'sha deb chiqib ketardi. O'sha sahnadagi holatni o'shaqa olib kirgani uchun ham tomoshabin chim bo'lib qolardi. Qachonki aktyor holat bilan o'ynamasa tomoshabinda esnash paydo bo'ladi. Bir-birini turtish paydo bo'ladi. O'rnidan turib chiqib ketish paydo bo'ladi. Hozirgi talabalar o'ynaydigan institutni bitirdim, aktyor bo'ldim dedi. Yo'q. Yo'q. Bu xato o'ynash. Teatrga kelib ham teatrdan buyuk san'atkorlardan shu sahnani changini yegan san'atkorlardan ko'p narsa o'rganasizlar. Ular o'rgatmas, sahnadagi yurishdi, kulis oldida o'zini tutishdi, rolga qanday tayyorgarlik ko'rishdi, o'sha repetitsiya paytidan dasturni chitka dedi, o'sha chitkalarda obraz analizlarini hammasini sizlarga aytmagan taqdirda ham ana shu ustoz san'atkorlardan o'rganasizlar. Bu o'zimni tajribamdan kelib chiqib gapiryapman. O'sha Shukr Burxonov, Olim Xo'jayev, Nabi Rahimov, Sora Ishonto'rayeva, Zamira Hidoyatova, Zaynab Sadriyeva, Toshxon Sultonova, Xolida Xo'jayeva, G'ara Azamov, Sharif Qayumov, xo'sh, Ikroma Boltayeva, Yayra Abdullayeva va hokazo bularni adog'i yo'q. Men kelgandan beri 44 ta buyuk aktyor ruhlatga ketibdi. Ana shular bizga aytmagan bo'lsa ham shulardan o'rganganmiz. Bir tomchi o'rgangan bo'lsak shulardan. Ana shuni mahsuli bugun el yurtga ozmi, ko'pmi o'sha yaratgan obrazlarimiz orqali, kinoda yaratgan obrazlarimiz orqali teatrda yaratgan obrazlarimiz orqali ozmi ko'pmi tanildik. Buni tagida juda katta mehnat yotibdi. Talantsiz bola qanaqadir haligi erta-indin o'ladigan cholga o'xshaydi. Yoki erta-indin dunyoni tark etadigan kampirga o'xshaydi. Sizlarga imkoniyat berdi. Alloh taolo yaratganiga ham imkoniyat berdi. Shunday ulug' dargohda o'qiyapsizlar. Bu juda katta Allohni bergan sizlarga imkoniyat. Mana shu imkoniyatdan foydalanmasanglar, teatrda albatta oqsaysizlar. Qaysi teatrga borishingizdan qat'iy nazar oqsaysizlar. Demak, oqsamaslik uchun hozir Behzodda har bir gapini quloqqa olishlar kerak. Bu quloqdan kirib, bu quloqdan chiqib ketmasligi kerak. Ko'proq kitob o'qish kerak. Ko'proq she'rlar yodlash kerak. Har bir so'zni spektakldagi sizlarga olingan mana diplom spektakl olasizlar, shunda rol o'ynagandan keyin u avtor nima demoqchi bu so'z bilan? Xo'sh, buni mag'zida tagidagi falsafasi nima o'zi bu? Quruq gapmi? Yo'q, shu quruq gapni gapirishim kerakmi yoki gapni tagidagi gapni gapirishim kerakmi? Svirs zadacha deydi. O'sha svirs zadachani gapirishim kerakmi?
deb ozgina fikr qilsanglar, men o'ylayman, hech qachon hech qayerda kam bo'lmaysizlar. O'rta hol aktyor bo'lish mumkin. Kimga kerak o'rta hol aktyor bo'lib? Xalqni muhabbatidan, tilidan, dilidan joy olmasanglar, nimaga o'qiyapsizlar bo'lmasa bu yerda? O'xlo toxtani yig'ishtirib, boshqa kasbga kirish kerak. O'zingizlarni ham qiynamanglar. O'rta hol bo'lgandan keyin bola chaqani xotinni boqish kerak. Ularni kim boqadi? Bola chaqani kim boqadi? Shuning uchun umuman insoniyat 20 dan 18-17 yoshdan 22 yoshgacha o'qiydi. Undan keyin o'qiyman, kitob o'qiyman, izlanaman degan yoshlar xato qiladi. 22 yoshdan keyin uylanadi, turmushga chiqadi, bola chaqa tashlashadi, yugur-yugurlar. Bolalarga ovqat olib kel, kiyim olib kel, u olib kel, bu olib kel, ro'zg'or ishlar bilan o'ralashib, qo'lingizga kitob olishga vaqt bo'lmaydi, azizlar. Hozir Alloh yaratgan, bergan imkoniyatdan to'la foydalanmasanglar, keyin afsus o'zingizlarga dushman bo'ladi. Men bu boshimdan o'tgan azinat tajribalari haqida bilganimni gapirdim. Endi gapirsak juda ham gap ko'p, soatlab gapirishim mumkin. Demoqchimanki, hammalarni xalqimizni ardoqli san'atkori bo'lishinglarni tilayman Allohdan. San'at olamida shunaqangi yuksaklikka parvoz etinglarki, o'sha san'atdagi g'alamislar hech qachon sizlarni qanotinglarni sindirmasin. Hammalarga o'g'illarim, qizlarim omad, omad har doim sizlarga yor bo'lsin. Dilinglardan neki ezgu yaxshi tilaklar bo'lsa, Alloh baroridan bersin. Omon bo'linglar.